Assalomu alaykum. So'nggi soatlarda Rossiya va Ukrainaga oid yangiliklarning xronikasi bilan tanishing. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya bilan muzokaralarda hozircha natija yo'qligini aytdi. Mastercard bir nechta moliyaviy institutlarning to'lov tarmog'iga kirishini bloklab qo'ydi. Yaponiya Rossiyaning 49 ta kompaniya va tashkilotiga nisbatan eksport sanksiyalarini joriy qildi. Sberbank ipoteka stavkalarini 18.6%gacha oshirdi. Xitoy Rossiya va Ukraina o'rtasidagi to'g'ridan-to'g'ri muloqotni qo'llab-quvvatlaydi. Disney kompaniyasi Rossiyada o'z filmlarini namoyishini to'xtatdi. Meta kompaniyasi Yevropa ittifoqidagi RT va Sputnik akkauntlarga kirishni chekladi. Sony Rossiyada rejalashtirilgan premyeralarni, jumladan Morbius filmini bekor qildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi 12 nafar rossiyalik diplomatga 7-martgacha mamlakatni tark etishni buyurdi. Rossiya Federatsiyasi Mudofa vazirligi Ukrainadagi harbiy operatsiya ishtirokchilariga faxriy maqom berishni taklif qilmoqda. Rossiya terma jamoasi hokeychilari sanksiyalar tufayli jahon chempionatlarisiz qoladi. Xalqaro jinoiy sud Ukrainadagi vaziyatni tekshirishni boshlaydi. Sud bosh prokurori Karimxon buni imkon qadar tezroq amalga oshirish istagida ekanini bildirdi. Avvalroq u rossiyalik amaldorlarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilishi mumkinligini aytgandi. Rasman Ukrainaning Yevroittifoqqa kirish bo'yicha bergan arizasini ko'rib chiqish jarayonlari boshlandi. Bulgariya, Polsha va Slovakiya Ukrainaga 70 ta harbiy samolyot beradi. Polsha aerodromlaridan uchuvchi samolyotlar Yevroittifoqning Ukrainaga harbiy yordamidir. Shunday qilib Bulgariya 16 ta MiG-29 qiruvchi va 14 ta shturm samolyoti, Polsha 28 ta MiG-29 samolyoti, Slovakiya 12 ta MiG-29 beradi. Yaponiya Putin, Shoygu, Lavrov va 3 vakilga sanksiya kiritdi.